Assalomu alaykum. Mohir podcast ayollar IT'da loyihamizning navbatdagi mehmoni Hojarbu Haytmetova bo'ladilar. Bugungi mavzuimiz jamoada qanday qilib ishlash va soft skill'larni rivojlantirish mavzusi. Assalomu alaykum Hojarbu opa. Alaykum assalom. Xush kelibsiz. Sizni ofisimizda ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Rahmat kattakon. Taklif uchun rahmat. Arzimaydi. Boshlanishiga o'zingiz haqingizda gapirib bersangiz. IT'ga qanaqa qilib kirib kelgansiz? Umumiy mana shunda mavzularda. Xo'p, aytib o'tganingizdek, Hojarbu Haytmetova. Hozirda dasturchi bo'lib, ya'ni software engineer bo'lib, IPAM Systems kompaniyasida faoliyat olib boraman. Tarixi juda ham uzun desa bo'ladi, chunki orada qanaqadir boshida, ya'ni bu qarorga kelgungacha uzilishlar bo'lgan. Eng birinchi qiziqish, menimcha, maktab paytlarida shu informatika ustozimiz juda ham pozitiv inson bo'lganlar, juda yaxshi qiziqtirib olganlar fanga. Hatto olimpiadalarga qatnashganmiz. U paytda faqat kompyuterda doimo o'tirib kod yozish imkoniyati bo'lmasdi. Kompyuterlar bo'lardi, lekin doim o'tirib kod yozib, buni hozirgidek sharoitlar yo'q edi. Shuning uchun qog'ozda kod yozardik. HTML bor-ku, shularni qog'ozda tuzib chiqardik. Pseudokod. Ha. I Pascal masalan boshlang'ich va juda basic narsalarni o'tganimizda ham qog'ozda birinchi yozib, keyin qog'ozdan agar o'tsak, ustozimiz tasdiqlasa, keyin kompyuterga o'tirg'izardi, keyin kompyuterda yozib ko'rardik. O'sha paytlar qanaqadir o'zimni boshqacha nimadir ish qotgandek his qilardim. Qiziqish bo'lgan, lekin hech qachon men dasturchi bo'laman degan xayol kelmagan paytda, shunchaki fan bo'lgan, o'qish kerak bo'lgan, qiziq bo'lganiga o'qib yurardik. Va bir kuni o'sha ustozimiz aytgandilar, ya'ni dasturlar sohasini o'zi haqida gapirib bergandilar. U paytda dasturchilar atrofimizda deyarli yo'q, biz ko'rmaganmiz. Uylarda kompyuterlar ham deyarli bo'lmagan. Hozir hammada masalan kompyuter bo'lishi oddiy hol bo'lsa, u paytda kimdadir kompyuter bo'lsa, bu vau narsa bo'lgan. O'sha paytda ustozimiz aytganlarki, agar sizlar shu sohani egallasangiz, kelajakda sizlarda ham imkoniyatingiz juda ham ko'p bo'ladi. Dunyoni xohlagan joydan turib, xohlagan joyga ishlashingiz mumkin bo'ladi. Buni tasavvur qilish u paytda qanaqadir bir fantastika bo'lganda, ya'ni umuman boshqa joydan turib, boshqa joyga ishlash imkoniyati, xohlagan sohangizda ishlashingiz mumkin deganlar, ya'ni hamma sohada bu kerak. Bu faqat bitta sohaga bog'lanib qolish emas. Bu hamma sohalarda ishlatilishi mumkin bo'lgan bitta yo'nalish deb tushuntirganlar. Ham oyligingiz ham juda baland bo'ladi. O'sha paytda qanaqadir summani aytganlar, ya'ni hozirgi dasturchilar shunaqa olishlari mumkin, ammo jahon bozoridagi qiziqtirib. Ha, o'shanda juda ham qiziq bo'lgan. I qanaqadir bir kun, ikki kunlarga o'sha narsa juda ham ani bo'lgan. O, men dasturchi bo'lsammi-ki, ya'ni demak buni imkoniyati bor. Lekin atrofimizda unaqa odamlar bo'lmaganligi uchun bu xayol, orzu уже esimizdan chiqib ketgan. Lekin yoshligimdan juda ham davlatlarga sayohat qilishi, ya'ni ko'proq boshqa nima deydi, yangi bilimlar o'rganishi juda ham xohlardim, bu menga qiziq bo'lgan. Va har xil davlatlarga borish uchun yo'l, yagona yo'l menga ingliz tilidek tuyulgan. Bunga oyim yo'naltirganlar. Ya'ni oyim bilan biz juda ko'p suhbatlashardik. Masalan, nimadir yoqsa doim uyga kelib, men uydagilarga hammasini gapirib berardim va bu meni karyeramda juda katta yordam bergan deb aytsak bo'ladi. Chunki ular birinchi ota-onam eshitishardi, keyin qanaqadir yo'nalish berib, maslahat berib, o'zining ishchiyatni ko'paytirishardi. Hech qachon aytishmagan, yo'q, bu bo'lishi mumkin emas yoki sen buni qila olmaysan deb aytishmagan. Mendagi qiziqishni ko'rib, ularda ishonch paydo bo'lishi boshlagan. Va ingliz tiliga yo'naltirgan inson bu onam bo'ladilar. Masalan, jahonni agar ko'rmoqchi bo'lsang, sen ingliz tili bilan bunga erisha olishing mumkin deb yo'naltirganlar va sekin-sekin o'zi ingliz tilini o'rganishga ham yo'l ochilishi boshlagan. Ya'ni qancha xohish kuchli bo'lsa, shuncha yo'lingiz ochilib ketaverar ekan va sizga kerakli insonlar ham qarshingizdan chiqib kelaveradi. Ingliz tilini o'rganishni boshladim. Maktabni oxirgi yillarda 8-9 sinflarda, keyin litseyga borganda ham menda o'sha ingliz tili yo'nalishi bo'ldi. Dasturlashdan hali uzoqdaman. Keyin ta'lim sohasida menga juda ham erkinlik yoqardi.
va bir kuni Westminster televizorda endi ochilgan yillarida adashmasam ko'rsatishganda qarasam o'quvchilar xohlagan formada juda ham erkin o'tirishibdi darsda. Ya'ni dars jarayonini ko'rsatib berishganda i bu menga shunaqangani qiziq bo'lgan bo'ldi. Men o'sha yerga kiraman. Westminsterga kirishim kerak degan nimaga. Etta qanaqa yo'nalishlar bor buni menga qiziq bo'lmagan. First impressiondan bo'ldim, o'sha yerga kiraman degan. Va o'shani ya'ni kirishim qarori bor, orzu bor. Sekin-sekin, ya'ni o'sha universitetga topshirish jarayoniga ham yetib keldim. Universitetga topshirganimda 2014-yil bo'lgan bu. Boshqa universitetlarga topshirishim ham mumkin edi, lekin men yo'q, men faqat o'sha Westminster vaziga topshiraman, bo'lmasam keyin yana topshirishim mumkin deganim bo'lgan. Ya'ni boshqalarga topshirib ko'rish xohishi ham bo'lmagan. Topshirib ko'rganman va kontrakt asosida qabul qilinganman. Bu men uchun juda katta baxt bo'lgan. Birinchi muvaffaqiyatlardan biri. Birinchi muvaffaqiyatlardan biri. Universitet hozir g'anaqamda ayta olaman, menga juda ham katta foyda bergan, juda katta ta'sir ko'rsatgan maskan bo'ldi. Ya'ni meni yo'nalishimni tanlashimda ham, atrofimda umuman boshqa darajadagi insonlar to'planishida, o'zimni dunyoqarashim kengayishida juda katta ahamiyatga ega bo'ldi. O'zi universitetni asosiy vazifasi ham mana shular bilan ta'minlashdi. Networking, do'stlar orttirish, bilim olish. Ayniqsa Westminsterda shunga juda katta e'tibor berishadi. Masalan, o'quvchilarning o'zlari erkin ta'lim olishiga qo'yib berishadi. O'qituvchi hamma narsa bermaydi. Yo'nalish berishi mumkin yoki butun ma'lumotni nechidir foizini sizga berib qo'yadi, qolganini siz o'zingiz talaba o'zi harakat qilish kerak. Shunda Westminsterga topshirgan paytingizda qaysi fakultetga kirgansiz? O'sha Westminsterga topshirganimda men biznes yo'nalishiga kirganman. Kirmaganman, ya'ni birinchi CIFS deyiladi. Boshlang'ich kurs bo'ladi. Hamma yo'nalishlar ozgina-ozgina o'rgatiladi. Va o'sha uje topshirganimda menda qaror bo'lgan, men biznes yo'nalishiga topshiraman, chunki qolgan yo'nalishlar uncha menga to'g'ri kelmaydigandek ko'ringan. Keyin birinchi kurs bitirgandan keyin aynan o'sha biznesga topshirdim va yozda qanaqadir o'zimda xotirjamlik yo'q edi-da. O'zimni tasavvur qila olmadim. Men nima qilaman bu yo'nalish o'qib? Keyin nima qilaman? Qanaqa odam bo'lib chiqaman? Ya'ni professiyam qanaqa bo'ladi? O'shanda qanaqadir bir nima deydi? Keyingi stepni ko'ra olmadim-da, aynan o'sha paytda. Va o'sha o'ylab yurganimda bir kursdoshimdan so'raganda u ham o'sha IT yo'nalishiga BIS deyiladi, biznes bilan IT'ni birgalikda o'rgatadigan yo'nalish. O'sha yo'nalishga topshirganini aytib qoldi. Esimga tushdi, menda shunaqa orzum bor edi-ku. Yoki anaqa ko'rsammi ekan, topshirib ko'rsammi ekan degan. Try qilib, o'sha bilan IT yo'nalishiga topshirdim va shu yo'nalish o'zida keyingi etaplar bog'lanib ketdi deb aytsa bo'ladi. Umuman o'sha IT'ni o'rganishni endi boshlaganingizda siz biznes miyadan bu yoqqa ko'chayotgan bo'lasiz-da, IT'ga endi o'sha paytda qanaqadir qiyinchiliklarga duch kelganmisiz? Boshida o'rganishda o'zi odamda qanaqadir motivatsiya boshida yuqori bo'ladi-da, keyin o'rganish jarayoniga kirganda sal qiyinchilikka duch kelsa to'xtab qoladi. Sizda qanaqa bo'lgan? Boshida o'qish paytida bizda o'qituvchilar juda ham pozitiv bo'lganlar. O'qituvchilar masalan tushuntirib berishsa juda ham oson ko'rinardi, keyin o'zimiz qilib ko'rsak qiyinligini o'zimiz sezardik. Lekin juda katta yordam beradigan narsa, masalan qandaydir joyda to'xtab qolsangiz, kursdoshlar shunday qarab turishmaydi-da. Bizda o'sha bir-biriga yordam berish juda yaxshi rivojlangan bo'lgan. Ya'ni doim kimnidir oldiga borib so'rashi mumkin yoki kimdadir nimadir o'xshamasa, men yordam berishim mumkin. O'sha narsa menga juda katta yordam bergan va ana zerikish payti bo'lgan paytda ham atrofingizda odamlarni ko'rasiz, hamma shug'ullanyapti, nimalardir qilishyapti, yangi narsalar o'rganishyapti. I bu sizni qaytadan uyg'otadi. Ya'ni, yo'q, men to'xtashim kerak emas, men nimadir qilishim kerak. Faqat bitta universitet paytidagi xato deb aytsam bo'ladi. Xato emas, noto'g'ri tushuncha. Bizda universitetga kirganimdan keyin yo'nalishim agar shu bo'lsa, men bitirganimdan keyin shu sohani egasi bo'lib qolaman va yaxshi joyga ishga qabul qilinaman deb o'zimizga ishonib yuramiz. Misconception bor shunaqa. Lekin aslida biz tayyorlanishni, ya'ni ishga tayyorlanishni ancha erta boshlashimiz kerak. Universitet bizga faqat yo'nalish beradi, xolos. Bizni ishga joylashtirib, yaxshi pozitsiyalarga joylashtirib qo'ymaydi.
Buni men 3-chi kursligimda o'ylashni boshlaganman. Ungacha bitirsam ham bo'ldi, dasturchi bo'laman deb yurganman. Va 3-chi kursdan keyin qaytadan ana darslarda ham nimadir qolgan bo'lsa, deyarli noldan boshlanib, o'sha o'rganishni boshladim deb aytsam bo'ladi. Hozirgi gapingizdan bitta professorimiz bizga aytgan gaplar esimga tushib ketdi. Universitet faqat yo'nalish beradi degan gapingiz. Mana bizaga mana bunaqa tushuntirganda professorimiz T-shape, ya'ni universitet hamma fanlarni sizlarga o'tadi. Biz masalan, birinchi foundation year'da biz computer science o'rgansakda kimyo fani ham qo'shilgandi. Shunda nimaga kimyo qo'shilgan yoki keraksiz fanlar ham bor deb so'raganimizda universitet shunaqa fanlarni qo'yib qo'ygan, sizlar T-ni pas bo'lasizlar, o'zlaringa bitta yo'nalish tanlab, o'shani chuqur o'rganib ketsalaring bo'ladi deb aytganlar. Shunda esimda qolgan T-shape. Hozirgi aytganingiz o'sha yo'nalishni tanlashda shunchaki yordam beradi, turtki bo'ladi. Ko'rsatadi, ya'ni ko'rsatadi. Buni o'rgansang bunaqa bo'lasan, buni o'rgansang bunaqa qilib bo'lasan. Ha, tushunarli. Shunda siz, demak, IT-ni universitet programmasidan chiqmagan holda o'rganganmisiz yoki biror bir onlayn o'rganganmisiz kurslardan yoki kursga qatnab borganmisiz? Biror kursga bormagandim aytsam bo'ladi. Universitet o'zida basic, ya'ni bazaviy bilimlar berilgan, lekin bu praktikada qo'llash uchun yetarli bo'lmagan. Universitetdagi bilim bilan men o'zimdagi o'sha paytda ishonch katta bo'lgan, men bemalol anu ishga kirib anaqa qilib ketishim mumkin, ishlab ketishim mumkin. Keyin stajirovka ish qidirishni boshladim o'sha 3-chi kursda. Shunchaki o'rganish uchun. Va bir kompaniyaga borganimda birinchi ish kunim juda ham yaxshi esimda. Ya'ni dasturchilarning ishi asosan ya'ni kompyuter oldida o'tirish, kun bo'yi o'tirishingiz kerak. Va xonaga kirganimda xonada hamma o'g'il bolalar va xona juda ham tinch. Bu men uchun juda noodatiy hol bo'lgan. Ya'ni yursangiz qadamingiz ham eshitiladi. Va o'tirganman. И 3 soat zo'rg'a o'tirganman bitta joyda. Ya'ni bir vaqt birdaniga juda ko'p, masalan 8 soat bo'lsa ish vaqti, 8 soat birdaniga o'tirish juda ham qiyin bo'lar ekan. To'g'ri. 3 soat ichida o'zi mandan siqilib ketish, zerikish boshlandi o'zi. Tezroq vaqt o'tsa-yu, anaqa xuddi boshqa dunyoga tushib qoldingiz, o'zingizni g'alati his qilyapsiz-da endi. Ya'ni juda ham tinchligi menga bo'lgan. Vakumday joy yetishgandek bo'lgansiz. Lekin keyin-keyin, sekin-sekin, уже masalan, birinchi kun 3 soat normal o'tirib, yaxshi o'tirib, keyin siqilishni boshlagan bo'lsam, keyingi kun ozgina bu o'sha uzayishni boshlandi, uzayishni boshladi. Va sekin-sekin o'sha 8 soat hozirgina jarayonda masalan hatto kundan ham ko'p masalan qolib ketish biz uchun normal hol bo'lishi mumkin. Ya'ni ish ichiga kirib ketsangiz bo'ldi, o'sha adaptatsiya bo'lgansiz, o'rganish jarayonida o'sha o'tgan bo'ladi. Ya'ni endi boshlamoqchi bo'lganlarda ham shu muammo bo'lishi mumkin. Ya'ni birinchi boshlaganingizda ideal ishlab ketish imkoni yo'q. Sekin-sekin yiqilib-yiqilib o'rganib ketiladi. Va menda o'rganish jarayoni o'sha stajirovkaga borganim yaxshi yordam bergan. Xo'p, unda HTML CSS, JavaScript, ya'ni saytlarni verskasini qilish deymiz, o'shani o'rganganman. Bu universitetda oxirgi yilda adashmasam, Wing degan kompaniya haqida eshitgandim. Ular delivery system bo'lgan, Wing's distribution, Wing distribution. Ha, ya'ni Birlashgan Arab Amirliklaridagi yetkazib berish xizmatini, supportini biz bu yerda qilib o'tirardik. O'sha yerga borish qandaydir upaytda mani soham bo'lmagan bu yo'nalish, lekin vaqtinchalik ishlab turish uchun o'sha ishni tanlaganman. Va kompaniyaga borganimda qarasam, bu kompaniya, ya'ni boshqa bo'limlari IT kompaniya ekan. I juda ham xursand bo'lib ketganman, o'xma joyga keldim. Ya'ni o'zim sohamga keldim. Men bu ishimdan, bu IT yo'nalishiga, ya'ni ichkaridan bemalol boshqa bo'limga o'tish imkoniyati bo'ladi degan anaqa bo'lgan xayol bo'lgan. U yerda 2 oy davomida ishladim va u yerdagi o'sha supportda ishlagan tajribam menga juda ham katta yordam berdi, aynan tizimlarni o'rganishda. Tizimlarni bir-biriga qanday bog'liqligi, masalan, haydovchilar uchun application alohida u qanday bog'lanyapti asosiy applicationga yoki biz orqadan support qilib turadigan application bor. Shunga o'xshab, ya'ni bir nechta servislarni bir joyga jamlanib umumiy ishlash strukturasi menga juda ham qiziq bo'lgan. Va bundan keyin o'sha dasturlashga o'tganimda tasavvur qilishim ancha osonroq bo'lgan. Ya'ni biznes tarafidan tasavvur qilish menga ancha osonroq bo'lgan.
Xo'p, keyin o'zimizdan menejerimizdan so'raganman. Men bu bo'limga o'tsam bo'ladimi? Meni yo'nalishim chunki bu IT yo'nalishi, men o'zimni bu yo'nalishda rivojlantirish xohlayman. Keyin ular stajirovkaga olishgan qaytadan, ya'ni sinov muddatiga. Yerda yana qaytadan o'sha HTML, CSS, JavaScript, ya'ni frontend verska qilish bo'limiga o'tganman. U yerda ham ma'lum bir muddatda sinov muddati o'tgandan keyin to'liq ish anaqasiga o'tganmiz. Shunda bu kompaniyaga boshidan logist bo'lib kirganmisiz yoki logist deb aytolmaymiz. Asosiy ish tajribani ishda olganman deb aytsam bo'ladi. Universitetdagi bilimlar ish jarayonida qilayotgan ishlarimni yoki endi o'rganishim kerak bo'lgan texnologiyalarni tasavvur qilishimga juda yaxshi yordam bergan. Yoki aynan qaysi texnologiyani tanlasam nima bo'lishim o'sha universitetdagi bilimlar bilan qandaydir baza bo'lganligi uchun ancha osonroq bo'lgan. Tushunarli. Endi bugungi asosiy mavzuyimizga o'tsak, ya'ni jamoada qanaqa qilib ishlash. Hojarboy opa, ish jarayonida qiyinchiliklarga duch kelmaganmisiz? Chunki birinchi stajirovka qilganman, darrov deyapsiz, keyin ishga o'tib ketganman deyapsiz. Shu o'rtada ham o'zingiz ham o'rganishingiz kerak, ham ishlashingiz kerak, ham universitetingiz bor. Qanaqa? Buni qanaqa balans qilgansiz? Ish davomida qiyinchilik bo'ladi. O'zi dasturlash eng qiziq tarafi ham menimcha shu. Doim qandaydir oldingizda to'siq bo'ladi, u to'siqni yengib o'tishingiz kerak bo'ladi. U to'siqlar har xil bo'lishi mumkin. Siz ishlayotgan dasturni o'zida bo'lishi mumkin yoki atrofingizdagi insonlar bilan qandaydir muammo bo'lib qolishi mumkin. Ya'ni har xil faktorlar bo'lishi mumkin. Va bu paytda menga ko'p yordam bergan narsa haligacha ya'ni yordam beradigan narsa qandaydir qiyinchilik bo'ladigan bo'lsa, menimcha qiziquvchanlik bo'lsa kerak. Qandaydir muammo bo'lsa, uni yechilmagungacha xotirjam bo'lmaysiz-da. Ish tugagan bo'lsa ham, ba'zan uxlayotganda ham o'sha muammo boshingizda aylanaveradi, aylanaveradi. Va oxiri pikka keladi, boshingiz yorilib ketadigandek tuyuladi. Ha. Va o'shanda o'sha sekin yechilishi boshlaydi. Menga ko'p yordam beradigan narsa atrofimdagilardan so'rashni boshlayman. Savol berish foydasi juda ham katta deb qalbimga ham amchi kelamiz. Ya'ni savol berish juda ham foyda. Aynan qandaydir qiyinchiliklar bo'lganda bizda nima bo'ladi? Bo'ldi, menda o'xshamayapti deb to'xtab qolishimiz mumkin. Aynan o'sha paytda to'xtab qolmaslik kerak, chunki qandaydir savol bormi? Unga javob bor. Faqat uni oxirgacha borish kerak. Oxirgacha izlanishimiz kerak. Juda ko'p faktorlar sizni to'xtatishi mumkin. Yo'q, sen qila olmaysan. Sen bu uchun emassan. Haligacha ba'zan xayolga keladi, yo'q, bu soha meni soham emas. Tashlab ketvorsammi keyin? Haligacha. Haligacha keladi. Lekin o'sha paytda ozgina odamni turib berish kerak. O'sha nima deydi, challenge muammoni hal qilganingizdan keyin o'zingizga qaytib kelasiz. Yo'q, bu sahnada yutuq, g'oliblik hissi bo'ladi. Buni qila oldim degan ishonch yana ham ortadi. Keyingi levelga o'sayotganingizni his qilasiz. O'zingizga ishonch ortadi. Yo'q, bo'ldi, bu sahnada sahnada, ya'ni o'zingizni qaytadan tinchlantirasiz. Tushunarli. Yaxshi. Shu savolni berish, turib berish qiyin vaqtlarda tashab ketish emas. Oxirgacha muammoni oxirgacha borish juda ham yaxshi yordam beradi. O'sha turib berish qiyin bo'lishi mumkin. Dasturlashda insonni o'zini qandaydir shaxsiyati ham shakllanishni boshlaydi-da. Dasturlashga kirib kelgandagi holatingiz bilan bir necha yildagi holatingiz o'zi shaxsiyatingiz o'zgargan bo'ladi. Ancha sabrli bo'lishni boshlaysiz. Muammolarga bosiqlik bilan qarashni boshlaysiz. Qandaydir keyingi muammo kelsa, bilasiz buni yechimi borligini. Bo'lishi mumkin, siz uni yecha olmasligingiz mumkin va bundan o'zingizni ayblamaysiz. Lekin yechim borligini doim bilasiz, chunki bundan oldin birinchi muammolarni, ya'ni yechib o'tib kelgan bo'lasiz. O'sha narsa, ya'ni insonda shakllanadi va bu shakllangan nima deydi, fikrni hayotda ham qo'llashni boshlaysiz. O'zi dasturlash bizning hayotimiz deb aytsak ham bo'ladi-da, ya'ni ko'p o'sha ishdagi jarayonni hayotdagi jarayon bilan solishtirsam, asosi deyarli bir xildek ko'rinadi-da. Shuning uchun aynan shaxs sifatida rivojlanishga ham juda katta yordam beradi, bo'layman. Tushunarli.
mana siz aytingiz, oilam meni ota-onam doimo qo'llab-quvvatlagan. Qanaqa fikrlarimni borib aytardim ularga dedingiz. Mana biz bizi hozirgi asosiy mana shu qilayotgan loyihamiz chekka-chekka hududlardagi qizlarimizga ham yetib borsa, ular ham qandaydir bizni qilayotgan mana shu ishimizdan foyda olishsa, bizning suhbatimizni ko'rib, demak, ular ham qanaqadir inspired, ya'ni ruhlanib men ham qila olaman degan xulosaga kelsa deyman-da. Mana ularga nima deb tavsiya berasiz? Masalan, ular har qanaqa holatda bo'lishi mumkin-da hozir. Balki ularni ota-onasi qo'llamayotgan bo'lishi mumkin. Balki boshqa to'siqlarga duch kelayotgan bo'lishi mumkin. Shunga ularga qanaqa maslahat bergan bo'lardingiz? Qanaqadir to'siqqa uchrab qolganda. Hozir aytyapsiz, siz uju sohaga kirib kelgan paytingizda endi qanaqadir mustaqil shaxs bo'la boshlagansiz va fikrlashingiz ham ancha, dunyo qarashingiz ham ancha kengaygan paytlar. Boshqalar bilan o'zingizni ko'rasiz, taqqoslaysiz, rivojlanishim kerak deysiz, o'ylaysiz. Lekin ular masalan maktabda o'qiyotgan qizlar yoki endi universitetga kirmoqchi bo'lgan, o'sha chekka hududlarda yashaydigan, ularga nima degan bo'lardingiz? Qanaqa yengib o'tishsa o'sha to'siqlarni? Bu endi har xil vaziyatda har xil bo'lishi mumkin. Masalan, men hozir o'tirib gapirishim oson bo'lishi mumkin, lekin u vaziyatda o'zida bu holatdan o'tib ketish juda ham qiyin bo'lishi mumkin. To'g'ri. Lekin bizani ichkaridan nimagadir ana turtki berib turadigan narsa bu bizani nimanidir xohishimiz. Agar bizani xohishimiz ichimizdan kelayotgan bo'lsa, tashqaridagi faktorlar bizni to'xtatib qola olmaydi deb o'ylayman. To'g'ri, tashqaridan faktorlar doim bo'ladi. Bularni yengish doim ham faqat bizga bog'liq bo'lmasligi mumkin. Lekin xohishimiz qancha kuchli bo'lsa, biz sobit turib bera olamiz edi. Va juda qattiq e'tibor berishimiz kerak. Xayollarimizda doim nima deydi? Yaxshi fikrlarni, ya'ni miyamizni tozalab turishimiz kerak. Filtr qilib, tozalab. Faqat agar o'sha atrofimizdagi bo'layotgan muammolarni o'ylab, o'zimizga bahona topsak, biz u erishishimiz kerak bo'lgan narsadan uzoqlashib ketaveramiz. Lekin fikrimizni tozalab, hech qanaqa o'zasida bir kitobda o'qigandim. Erisha olmagan biror maqsadingga nimadir bahona aytsang, ya'ni o'limdan boshqa qolgan bahonalar, shunchaki bu bahona. Bular sabab bo'lib bera olmaydi. Bu degani hamma oldingizga qo'ygan maqsadga erishish imkoniyati bor. Bor. Faqat o'limdan boshqa deyilgan. Shuning uchun qiyin vaziyatda bu juda ham qiyin bo'ladi, lekin o'sha kuchli xohishni agar ushlab tursak va agar oilada tushunishgan bo'lsa, menimcha ko'proq uydagilar bilan gaplashishga harakat qilish kerak. Aytaylik, masalan, dasturlar sohasi bizning ota-onamizga juda ham tushunarsiz bo'lishi mumkin. Lekin hozir, masalan, onam oldiga borib, men nimalar qotganimni aytib bersam, ular biroz bo'lsa ham tushunadilar. Va ba'zan maslahat ham berib qo'yadilar. Bu nimadan bu darajaga kelganmiz? Men doim nimadir bilan shug'ullansam yoki nimadir o'rgansam, borib birinchi o'sha oilamdagilar bilan buni baham ko'rardim. Ya'ni men hozir buni qish qo'yaman, men bu narsani o'rganyapman. Agar men hozir buni qilsam, men bunaqa bo'laman. Yoki o'sha maqsadga erishgan boshqa insonlarni olib kelib ko'rsataman yoki oyi qarang, ili ada qarang, mana bunaqa odamlar bor. Bular shunaqa qilishgan. Men ham agar bu ishlarni qilsam, men ham shunaqa darajaga erishishim mumkin. Ya'ni ular уже realni misolni ko'rib, ishonchlari yana ham ortishi mumkin. Bir ishonmasliklari mumkin, ikki ishonmasliklari mumkin, lekin qandaydir vaqtdan keyin sizni o'zingiz bilmagan holda nima deydi, qo'llab-quvvatlashni boshlashadi. To'g'ri. Ya'ni siz aytayotgan narsa o'sha qiz bolani yoki umuman o'sha shaxsni ichidagi xohishi birorta maqsadiga yetish uchun va o'sha xohishga qarab intilib harakat qilishi. Ota-ona bilan kommunikatsiya, masalan, ota-onasi qarshilik qilsa yoki boshqa faktorlar ham yengib o'tish imkoni bor. Xohishimiz kuchli bo'lsa ham. Kuchli bo'lsa albatta. Faqat bahonalik qilib o'tirmasligimiz kerak. Qilib o'tirmasligimiz kerak. Bahona qilishimiz juda oson. Ha, hozir siz aytyapsiz, juda ham chiroyli kommunikatsiya bo'lgan. Ota-ona bilan hech qanaqa to'siq bo'lmagan, kommunikatsiya bo'lgan. Tushuntirgansiz ularga nima qilayotganingizni, nima bo'layotganini. Ular ham tushunib, mana qo'llab-quvvatlashgan, mana mashalloh anaqa muvaffaqiyatga erishgansiz. Erishmoqdasiz. Xo'p, endi EPAM'da ishlaysiz, backend engineer sifatida.
Epamda ishlagan paytingizda ko'proq kompaniyaning ichida o'sha ishlayotgan muhitingizda teamwork, ya'ni jamoada ishlash ko'proq bo'ladimi? Meetinglar yoki proyektlarni umumiy olish shunaqa bo'ladimi yoki individual shaxsni o'ziga qarata alohida tasklar beriladimi? Topshiriqlar. Xo'p, alohida bo'lib ishlaydigan dasturchilar ham bo'ladi. Ular lekin kimdan kam? Lekin bor. Masalan, kimlar? Aynan ismlar hozir esimda yo'q. Lekin kompaniyalari, nomlari esingizda yo'q. Pozitsiyalar. Ha, umuman dasturchilar orasida demoqchiman. Ya'ni uydan ishlaydigan dasturchilar bo'lishi mumkin. Lekin kompaniyalarda siz xohlaysiz, xohlamaysiz, jamoa bo'lib ishlashingiz kerak bo'ladi. Siz alohida o'zingiz o'tirib, faqat bitta narsa ustida ishlab, men jamoa bilan ishlamayman deb ajralish bu ishingizni yana ham qiyinlashtirishi mumkin. To'g'ri. Ham kompaniya uchun, ham o'zingiz uchun. Shuning uchun jamoada ishlash salohiyati ham dasturchida bo'lishi kerak. Va bu sekin-sekin tajribadan kelib chiqib, rivojlanishni boshlaydi. IPAM'da albatta jamoada ishlash bor bizda. Chunki bir proyekt ustida bir nechta dasturchilar ishlaydi. Shu aytganingizdek, har kunlik mitinglar bo'ladi. Manda jamoada ishlash bo'yicha yaxshi tajriba bo'lgan offline tizimida, ya'ni jonli o'tirib ishlaganimizda. Chunki masalan, agar xorijiy kompaniyaga ishlaganingizda ishingiz remote, ya'ni masofadan turib ishlaysiz va sizning jamoangiz ham masofadan bo'ladi. Jonli jamoa uni energiyasi boshqacha. Ham osonroq deb o'ylayman men ham. Chunki agarda remote ishlasangiz, onlayn kommunikatsiyada masalan, men ham erinamanda yozishga, yozib o'tirishga bittala fikrlarim. Gapirgan paytingiz tez bo'ladigandek menga seziladigandek ko'rinadi. Ha, shunaqa. Onlayn qandaydir bir orada uzilish bo'lib qoladi. Kutishingiz kerak javobini. Nima bo'lar ekan deysiz shunaqa. Jamoada ishlaganda siz gapirayotgan insonni, siz gapirayotganingiz masalan, nimadir savol bo'lsa yoki qandaydir yangi ideya olib kirib berayotgan bo'lsangiz, u odam uni qanday qabul qilayotganligini, ya'ni reaksiyasini jonli ko'rasiz. Va ba'zan sizni kayfiyatingiz bo'lmasa, jamoadagilar shuna qarab turishmaydi, ya'ni ular sizga qandaydir xohlasa xohlamasa baribir yordam beradi. Atrofingizdagi hamma masalan pozitiv ruhiyatda bo'lsa, siz kayfiyatingiz bo'lmasa ham, u jamoaga kirganingizdan keyin uni o'zgarishi boshlaydi. Shuning uchun jonli jamoani ta'siri juda ham katta. Endi dasturlashni boshlamoqchi bo'lganlarga ham, menimcha o'sha aynan offline tarzida ishlash juda ham foydali bo'ladi, tajriba olishlariga deb o'ylayman. Muammolarni yechish juda ham osonroq va jamoa bilan qandaydir bir oiladek bo'lib qolasiz. Faqat ishdagi nima deydi, muammolar emas, bundan tashqari o'zingizni masalan soft skill deymiz, soft skill ham rivojlanishni boshlaydi. Har xil vaziyatlarga tushasiz, u vaziyatlardan qanday chiqib ketishni o'rganishni boshlaysiz. O'sha taraflari juda ham qiziq. Ha, masalan, sizni hozir xarakteringiz qanaqa edi? Avval masalan, endi ishga kirayotgan paytingizda introvertmi deysiz, ekstrovertmi deysiz? Keyin jamoaga o'rganib ketishingiz qanaqa bo'ldi? O'sha ikkala toifa naqa xarakter egalariga ham biror tavsiyalaringiz bormi? Jamoaga qanaqa qilib moslashish, jamoani muhitiga? Tushunarli. Dasturlashga kirib kelishdan oldin menda ko'proq yoki o'zgarib turuvchan deb aytsak bo'ladi. Ba'zan introvert, ba'zan extrovert, kayfiyatga qarab yoki nimadir yangi narsa o'rgansam, men extrovert bo'lib ketaman. O'rganish protsessida bo'lmasam, introvert bo'lib qolishim mumkin. Yoki ba'zan bo'ladi, qandaydir yangi muhitga kirib kelganingizda introvertlik boshlandi, ya'ni shunaqa o'zingizni ichingizga kirib olgan bo'lasiz-da, atrof menga tegmasin, asliga tegmayman degan kayfiyatda odam yo'q bo'ladi. Xo'p, jamoaga kirishib ketish uchun menimcha ekstrovert bo'lishga, ya'ni agar siz jamoa bilan ishlamoqchi bo'lsangiz, siz u jamoaga qo'shilishingiz baribir kerak bo'ladi. Chunki siz qancha introvert odam bo'lishingizga qaramasdan, baribir siz u jamoaga keraksiz. Bu degani sizni u jamoadan ajratib qo'yishadi degani emas, ya'ni har bir insonning o'ziga xos nima deydi, bitta talanti bor-da baribir.
har bitta jamoadagi inson jamoaga kerak degani. To'ldirib turadi bir-birini. To'ldirib turadi. Ba'zan bu qanday yechiladi? U jamoada boshqa juda ham pozitiv odam bo'lishi mumkin va o'sha pozitiv insonlar yoki jamoani nima deydi, menejerlar yoki bo'ladi-ku ba'zan team player juda ham aktivni o'zlarini jamoada ushlab turadigan insonlar bo'ladi. Ana o'sha insonlar jamoaga qo'shilishga qiynalayotganlarga yordam berib yuborishadi. Ya'ni birgalikda nimadir qilib yoki hammaga qandaydir nima deydi, activity qo'shib va sekin-sekin o'sha insonni jamoaga kirib kelishi osonlashishi boshlaydi. Xo'p. Hammada, menimcha har xil vaziyatlar bo'lishi mumkin. Endi jamoaga kirganda, lekin keyin-keyin masalan, men bo'y aytganimda birinchi marta xonaga kirganimda hamma jim o'tirgan, juda ham menga g'alati ko'ringanligi, o'sha paytda men jamoaga kirib ketishim biroz qiyin bo'lgan. Lekin jamoadoshlarim o'sha menga kelib, mendan hol-ahvol so'rashi, nima bo'ldi, nima qolsan, o'xshayaptimi? Ya'ni shunchaki e'tibor bermasdan e'tibor bermay yurmasdan kelib, ya'ni nima qotganimga qiziqishlarini o'zi sizga qandaydir dalda beradi. Ha, demayman, nimadir foydali ish qilishim kerak yoki nimadir qilaman, o'shani buni kimgadir qiziq bo'lishi mumkin yoki men ularning oldiga keyin borib so'rashni boshladim. Sekin-sekin, ya'ni bog'lanib ketadi. Ya'ni o'rtadagi ice anaqa, o'rtadagi qanaqadir to'siqlar yechilish yo'qolishi boshlaydi. Keyingi safar endi boshqa agar jamoaga qo'shilsangiz, siz birinchi borishingiz mumkin. Masalan, birinchi jamoada siz o'zingiz masalan yopiq turgan bo'lsangiz, qanday birinchi borishga nima deydi, shunchalik qilmagan bo'lsangiz, lekin siz oldingizga kimdir kelib sizdan hol-ahvol so'raganda qanchalik sizga foyda berganini ko'rasiz-da, keyingi safar buni siz o'zingiz qilib ko'rishni boshlaysiz. Ya'ni siz boshqa odam oldiga borib shunaqa dalda berishga harakat qilasiz va sekin-sekin bu muammo yechilib ketadi deb o'ylayman. Va bu ham bitta soft skillga kiradi. Aynan jamoada kerak bo'ladigan, jamoada ishlashga muhim faktorlardan biri. Tushunarli. Jamoada ishlaganman deb ko'p aytyapsiz. Mana jamoada jamoadoshlaringiz bilan ishlagansiz yoki proyektlarni birga qilgansiz. Umumiy hayotimiz baribir biz jamiyatda yashaymiz, insonlar bilan. Birorta muammolarga, konfliktlarga duch kelganmisiz va ulardan qanaq chiqib ketgansiz? Bir misollar bilan tushuntirib bera olasizmi? Xo'p, konflikt juda ham nima deydi, qattiq konfliktlarga duch kelganman deb ayta olmayman. Chunki odatda kommunikatsiya, ya'ni muloqot bilan qandaydir muammo paydo bo'lishi boshlaydi-ku. O'sha paytda o'sha muloqot qilishni boshlasangiz, u muammoga yechim topilishi sekin boshlaydi-da. Ba'zan ba'zi narsaga biz boshqa tarafdan qarasak, siz hamkasbingiz bunga boshqacha o'ylayotgan bo'lishi mumkin-da. O'sha qarama-qarshilik sababli konfliktlar chiqishi mumkin. Lekin aynan o'sha o'ylayotgan paytimizda faqat biz o'zimizni emas, o'zimizni boshqa odam o'rniga qo'yib ham agar o'ylab ko'rsak, menimcha o'sha konfliktlarni yechishiga ancha yordam beramiz deb o'ylayman. Menga o'sha yordam beradigan narsa konflikt bo'lmasligini yoki konflikt bo'lib qolsa ham agar uni oldini olish, o'zimni o'sha insonni o'rniga qo'yib ko'rish, nimaga u shunday deb o'ylayapti yoki birinchi aybni o'zimizdan qidirish, nimaga men qayerda xato qildim, xato mendan bo'ldimi deb o'ylab ko'rish va o'sha inson bilan o'tirib gaplashib olish eng yaxshi yo'l, menimcha o'sha bo'lsa kerak. Ya'ni nimaga aynan bunaqa bo'layotganligini muloqot bilan menimcha yetsa bo'ladi deb o'ylayman. Tushunarli. Umuman hozir jamoada birorta proyekt qilgan bo'lsangiz, unga qanchalik siz hissa qo'shganman deb o'ylaysiz? Ko'p qismini o'zingiz qilib, o'zingiz bo'yningizga olib, anaqa javobgarlikni shunaqa qilganmisiz yoki teng bo'lib boshqa jamoadoshlaringizga yordam berib shunaqa qilganmisiz? Xo'p, odatda ya'ni ishlagan proyektlar juda ham ko'p, ya'ni har birida har xil holatlar bo'lgan bo'lishi mumkin. Umumiy qilib agar javob etadigan bo'lsam, bu bizda qanday har bitta dasturchining vazifalari alohida ajratilib beriladi. Va birinchi vazifa o'sha o'zingizni vazifangizni chiroyli qilib tugatib qo'yish kerak bo'ladi. Siz aytgandek, ya'ni ko'p ishlarni o'zingiz qilish
xohishi ham bo'ladi ba'zan, ya'ni u etap ham bo'lganmanda, ya'ni chunki siz yechimni bilasiz, qanday qilib qilib berishni bilasiz-da, odam ichida qanaqadir bir shoshilish bo'ladi. Ish tezroq bitsin degan ma'noda. Va o'shani o'zingiz qilib bermoqchi bo'lasiz, lekin bu doim ham to'g'ri emas. Yoningizda agar kimdir siz qilayotgan ishni agar qila olsa, bu agar sizda vazifalarni taqsimlash nima deydi? Ruxsat bo'lsa agar. Chunki vazifalarni doim dasturchining o'zi taqsimlamaydi. Masalan, team leader bo'lishi mumkin. Team leader taqsimlab beradi. Agar siz o'sha vazifalarni taqsimlashga imkoniyatingiz bo'lsa, yoningizda kimdir o'sha ishni qila oladimi? U odamga berish kerak. Chunki u odam ham o'sadi va vazifa ham parallel anu tezroq bitishini boshlaydi. Shuning uchun taqsimlash yaxshi yo'l deb bilaman. Proyekt davomida biz xohlasak xohlamasak biz rejalashtirgandan rejadan tashqari muammolar chiqishni boshlaydi. Ish sekinlashib boshlaydi yoki qandaydir muammolar baribir chiqishi mumkin. Ya'ni doim ham proyekt siz boshida reja qilgan vaqt bilan ideal ketmaydi. Shunisi bilan ham qiziq o'sha va protsess davomida siz qandaydir muammolarga duch kelasiz va o'shalarga qandaydir yechim berishingiz kerak bo'ladi. Ba'zan men o'zim ishlash jarayonida mana ko'p hayratlantiradigan narsa jamoada ishlash yana bitta foydalaridan biri. Siz masalan nimadir vazifa qo'yasiz, sizni sherigingiz ham qo'yadi. Siz agar qaysidir vazifada iloji yo'qda to'xtab qoldingiz, keyin nima qilishni bilmayapsiz, juda ham anu problemli vaziyatdasiz, muammoli vaziyatda va siz juda ham tez uni yechim topib berishingiz kerak. Yoningizdagi masalan sherigingizda esa vaziyat ancha yengilroq, u o'zining vazifasini qilyapti, lekin agar sizga yordam bersa, u vazifasidan kechikishi mumkin, lekin juda ham kritik holatda emas siznikidagi. Dasturchilar orasida, ya'ni aksariyat dasturchilar orasida o'sha paytda o'zini ishini qo'yib turib, kelib sizga yordam berish juda ham yaxshi rivojlangan. Juda ko'p meni hayratlantiradi shu narsa. Ya'ni juda ham xursand bo'lib ketasiz. Traditsiyami shunda bu dasturchilar? Bu aniq insonni o'zidan kelib chiqib qilinadigan qandaydir qaror bo'lsa kerak. Bu 100% hamma dasturchilarda deb ayta olmayman. Bu insonni shaxsiyatiga ham oid. Ya'ni kimdadir muammo bormi? Oldidagi odam uni shunday qarab tura olmaydi. Empatiya o'shani ham gapirishmoqchi edim. Kelib, ya'ni jamoani birga ko'tarilishiga ana o'sha narsa yordam beradi. Ya'ni hamma o'zi uchun faqat men o'zimni vazifamni qilsam bo'ldi deb o'shani o'zida bog'lanib qolmasdan, ozgina teparoqdan qarab, jamoada qanday holatdaligiga qarab, qaysidir ham kasbingizni, masalan, kayfiyati bo'lmasligi mumkin. Bu ham o'z-o'zidan sizga boshqalarga ta'sir qiladi. O'shanda ham faqat o'zingizni ishingizni qilib o'tirib emas, borib so'rab, nima bo'ldi, nimaga bunaqa kayfiyatdasan, nima muammoing bor, qanday hal qilamiz? Ya'ni men o'zim boshida boshlaganimda bizani mentorlarimiz shunaqa xususiyat bor edi-da, bu meni juda ham hayratlantirardi. Masalan, kimdir o'tirib, kayfiyatsiz o'tirsa, ular shunday ishlarni qo'yardilar-da, kelib, gapir, nima muammo bo'ldi? Sanikini yechib, keyin o'zimizanikini qilamiz. Chunki agar bu hozir yechilmasa, ish siljimaydi. Ya'ni sen bunaqa kayfiyatda o'tirsang, ish siljimaydi degan anaqa holatlar ham bo'lardi. Va ya'ni atrofingizda ana shunday insonlarni ko'p bo'lishi ham bu juda yaxshi. Ulardan o'rganib, keyin siz o'zingiz o'sha taktikani qo'llashni boshlaysiz. Chunki o'zingizda u qanday foyda berganini bilasiz. Ancha oldinni ko'zlab qilingan qaror bo'ladi bu. Tushunarli. Birorta jamoa bilan qilgan birorta proyektlaringiz fail bo'lganmi? Ya'ni muvaffaqiyatsizlik bilan tugaganmi? Proyektlar fail bo'lishi mumkin, oxirigacha yetmasligi mumkin. Buni juda ko'p faktorlar bo'ladi. Ya'ni doim ham bitta proyekt faqat sizga bog'liq emas. O'sha kayfiyatingizga qanaqa ta'sir qilgan masalan? Agar men u proyektda o'zimni masalan berilgan yoki mendan kutilgan natijani agar chiqarib bergan bo'lsam, men o'zim, ya'ni o'zimdan o'zim qoniqish baribir qoladi. Ya'ni bu mana aybi, men proyektni fail bo'lishiga nima bo'ldim degani bo'lmaydi. Ya'ni agar ishingizni toza qilib chiqarib bersangiz, ana vijdoningiz o'sha paytda xotirjam bo'lsa, menimcha o'sha narsa asosiy. Aha, tushunarli. Chunki butun proyektga javobgarligini o'zingizga olish bu juda ham qiyin narsa, menimcha. Kontrol qilish qiyin.
Çünkü bu butun jamoani ustidagi vazifada. Menimcha sizda bu holat bo'lmagan, hozir savol bermoqchi bo'lgan holatim. Lekin boshqalarga qanaqa maslahat bergan bo'lardingiz? Mayli, u holatga tushmagan bo'lsangiz ham, tushgan bo'lsangiz yaxshi bo'lardi tajriba. Masalan, o'zingiz yoqtirmagan hamkasbingiz bilan ishlash qanaqa sizga tuyuladi? U bilan qanaqa munosabat qilgan bo'lardingiz? Yoqtirmaysiz u insonni? Qanaqa munosabat jamoada masalan bitta proyektda ishlamoqchisiz, kommunikatsiya bo'lish kerak. Lekin siz yoqtirmaysiz, u ham sizni yoqtirmaydi. Qanaqa ish ko'rardingiz shu vaziyatda? Qiyin savol. Menda juda ham kamdan-kam bo'lgan. Bunaqa, ya'ni yoqtirmagan inson bilan ishlash. Menimcha insonlar, hamma insonda yaxshi tarafi bor-da. Fokus o'sha yaxshi tarafiga agar qaratib tursak, ancha nima deydi, jarayon osonlashishni boshlaydi. Masalan, ish qilamizmi? Fokus ishda bo'lishi kerak. Asosiy fokus ishda, maqsad o'sha qo'yilgan, masalan, qandaydir vazifani bitirishda bo'lsa, boshqa faktorlar ta'siri kamroq bo'lishi kerak. Lekin bu agar doimiy davom etsa, ya'ni sizga yoqmaydigan inson bilan agar doimiy agar ishlasangiz va bu sizni doim bezovta qilsa, bu yerda nimadir qilish kerak menimcha. Chunki bu rostdan ham ta'sir qiladi ishingizga, kayfiyatingizga. To'g'ri. To'g'risini aytsam bilmadim, bu menimcha vaziyatdan kelib chiqib yechilsa kerak. Mana shu paytgacha jamoada ishlashni maqtadik. Endi sizga jamoada ishlashni yoqmaydigan tomonlarini aytingchi. Ba'zan o'zingiz bilmagan holda juda ko'p vaqt ketib qoladi. To'g'ri. Ya'ni to'xtab qolasiz, nimadir haqida gaplashni boshlasangiz, o'zingiz bilmagan holda vaqtingiz ko'p bo'ladi, ko'p ketib qoladi. Distraction, ya'ni chalg'ish ko'p bo'lishi mumkin. Siz ishlab o'tiribsiz va shuni oldingizga kimdir kelib savolni berishni boshlaydi. Yoki siz o'zingiz xuddi o'sha ish qilishingiz mumkin. Qandaydir savol tug'ildi-da, borib so'raysiz, vaqting bormi? Mana shunaqa muammo bo'ladi. Distraction bo'ladi. Va u o'sha bitta savol sizni bir necha soatlaringiz olib qo'yishi mumkin. Bilmagan holatda doim ham yo'q deb javob bera olmasdan qolish mumkin. O'sha payt o'sha taraflari bor. Lekin agar o'zingizning ishingizga punktualni yondashsangiz, menimcha buni ham nuqsa bo'ladi. To'g'rilasi bo'ladi. Jamoada ishlaganda, jonli jamoada ishlaganda o'sha distraction, chalg'ishlar ko'p bo'ladi-ku. Dasturchilarda anaqa bor. Pomodoro texnikasi bor. Ishlagan bo'lishingiz mumkin. Ya'ni ma'lum bir daqiqa ishlaysiz va ma'lum bir daqiqa tanaffus bo'ladi. Aynan o'sha pomodoro bilan ishlayotganda jamoada o'sha kimdir kelib chalg'itsa, u buzilib ketishi juda ehtimoli baland. Bitta maqolada o'qigandim. O'shanga yechim sifatida kompaniyada, ya'ni o'tirganlar, ofisda o'tirganlar bosh kiyim bilan o'tirishar ekan, ya'ni shlyapa bilan. Aynan ishlayotgan paytida uni kiyishadi, ya'ni pomodoro o'sha ma'lum bir daqiqa davomida tanaffus vaqtida yetishadi. Ya'ni u yechgan paytda hamkasblari kelib, nimadir so'rab olsa bo'ladi. Kimdadir bormi? Demak, bo'ldi, uni qilish kerak. Zo'r, yaxshi texnika. Bizda bu naushnik, kimdir naushnikda o'tiribdimi, borib uni bezovta qilish kerak emas. Chunki u qandaydir mitingda o'tirgan bo'lishi mumkin bo'ladi. Shlyapa o'rniga naushnik bo'lsa-da. Tushunarli. Ha, to'g'ri. Masalan, o'sha vaziyat kecha menda bo'ldi. Menga naushnik kerak bo'lib qolgandi. Olib turmoqchi edim, stol ustida turgandi. Buni olib tursam bo'ladimi degandim, o'sha o'tirgan odamni qulog'ida naushnik bor edi. Keyin menga e'tibor bermadilar, keyin hayron bo'ldim. Keyin shunday olib ketayotsam yordam berdilar, keyin kimgadir gapirdilar. И уже сездим, митингда ekanlar. Ha, tushunarli. Bu ham yaxshi maslahat. Endi soft skill'larni rivojlantirish haqidagi ikkinchi qismimizga o'tamiz. Umuman olganda boshida universitetga kirganingizda soft skill'lar baribir yaxshi rivojlanmagan bo'ladi-da. Chunki maktabdan to'g'ri universitetga kelyapsiz, baribir u tomonlama qandaydir kamchiliklaringiz bo'lishi mumkin. Shuni qanaqa qilib rivojlantirgansiz? To'g'ri, universitet o'zi yordam bergan, keyin o'zi umuman ustingizda ishlaganmiz aynan o'sha soft skill'larni rivojlantirish bo'yicha. Albatta, ya'ni bu uchun ham qandaydir bir etaplardan o'tiladi yoki ba'zilarda bu yaxshi yordam beradigan narsa bu muloqotga tez kirishib ketish yoki muloqot qilishda o'zingizni, ya'ni tortinib gaplashmaslik deb o'ylayman. Chunki menda yoshligimda o'sha holat kuzatilgan. Fikrimni to'g'ri yoki to'liq bayon qilib berish muammo bo'lgan.
ozgina qo'rquv bo'lgan bo'lishi ham mumkin, qandaydir bir fikr etishdan oldin. Litseyga kirganimda bu aynan o'sha muloqotga kirishish menda ozgina rivojlanishni boshladi. Litseyga kirgandagi muhit menga yaxshi ta'sir qildi. Ya'ni kursdoshlarim qanday ochiq fikrliligi, kimdir qandaydir fikr bildirsa, u fikr yo'q, sen noto'g'ri deb, ya'ni o'sha joyda to'xtatilmaydi. Aksincha sizni oxirgacha aynan nima demoqchiligingizni eshitib, keyin boshqa tarafdan qaror qabul qilinadi. Ya'ni qaror emas, ya'ni boshqa fikr bildiriladi, qo'shiladi yoki qo'shilmasligi mumkin va bu holatga normal holat sifatida qaraladi. Ya'ni nimadir agar noto'g'ri qarasangiz, noto'g'ri fikr bildirib qo'ygan bo'lsangiz ham normal holat, to'g'ri bo'lsa ham, ya'ni fikr erkinligi rivojlanishni boshlagan. Universitetga kelganimizda bu ya'ni qo'shilgan, ya'ni prezentatsiyalar qilish boshlandi universitetda va kursdoshlar har xil masalan viloyatlardan, har xil backgroundlardan kelgan va tirishqoqlar bor, juda ham nima deydi, aktiv ishtirok etadigan kursdoshlar bo'lishi mumkin va buni hammasi o'z-o'zidan bir kompleks bo'lib sizga ta'sir qilishni boshlaydi. И sizda ham sekin-sekin bu skilli, ya'ni nima deydi, qobiliyat deymizmi, rivojlanishni boshlaydi. Ya'ni insonlar bilan muloqotga kirishib ketish qobiliyati, agar aytsak. Va universitetda menga bu juda katta o'rganishimga yordam bergani bu siz u yerda jamoa bo'lib ishlaysizda, ya'ni qandaydir kurs ishi bo'ladimi yoki tayyorlanishda siz kursdoshlaringiz bilan birga ishlaysiz. Aynan o'sha paytda kursdoshlarni qandaydir ochiqligi juda ham yaxshi yordam bergan. Keyin jamoaga, ya'ni ishga kelganingizda ham bu davom etib ketadi. Soft skill'larni to'g'ri holat, ya'ni to'g'ri yo'naltirilganligi shuning uchun ham juda ham muhim. Biz B-commerce'da o'sha mentorship programmada qatnashganimizda B-commerce bu Shopify'ga o'xshagan online shopping platforma yaratib beradigan kompaniya. O'sha B-commerce CEO'si, ya'ni boshlig'i aytgandi, ya'ni ishga qabul qilayotganda ular ishchini hard skill emas, ya'ni ikkiga bo'lamiz-ku, soft skill, hard skill. Hard skill bu aynan o'sha masalan dasturchi bo'lsa, dasturlashda qaysi tillarni yaxshi biladi, qaysi texnologiyalarni ham bilishiga emas, birinchi navbatda o'sha soft skill'iga qaraymiz. Chunki hard skill'ni doim o'rgansa bo'ladi. Ya'ni o'rganish mumkin bo'lgan narsa, soft skill bo'lsa, bu necha yillar davomida insonda shakllangan narsa. Agar u noto'g'ri shakllangan bo'lsa, uni to'g'irlash juda ham qiyin. Shuning uchun ular o'sha kompaniyaga o'tganda, birinchi soft skill'lari kompaniyani qadriyatlariga to'g'ri keladimi, yo'qmi, o'shanga qarashar ekan. Dasturchilar uchun ham bu juda ham muhim faktorlardan biri. Tushunarli. Jamoada ishlab, qandaydir o'zingizning fikrlaringizni to'g'ri yetkazib berish, yechim bo'lsa, agar o'sha yechimni to'g'ri olib kelib berish vaziyatlarda yaxshi yordam beradi. Hozir ma'lumot sifatida ba'zilar bilmasligi mumkin, soft skill deganda o'zi nimani tushunasiz? Soft skill degani nimani tushunishimiz kerak? Soft skill nimanidir qandaydir qilish usuli deb aytsak bo'ladi menimcha. Yoki insonning o'ziga xos usulimi? Boyitganimiz, masalan, muloqotga kirishib ketish bitta soft skill. Jamoada ishlash bitta soft skill. Konfliktlarga duch kelganda uni qanday yechib ketish bu ham bitta soft skill'lardan biri. Xo'p, savol berish ham soft skill. To'g'ri savol berish. To'g'ri savol berish. Umuman, soft skill'lardan dasturchilarga eng ko'p yordam beradigani menimcha shu savol berish bo'lsa kerak. Men o'zimda endi dasturlashni boshlaganimda menga vazifa berilgan, nimadir qilgin deb aytaylik va uni qilish uchun birinchi etaplarda o'sha yiqilish boshlaydi-da ishlayotgan programmangiz. Siz kutmagan holatlar, ya'ni qanaqadir ashibkalar, xatoliklar chiqishi boshlaydi. O'sha xatoliklar chiqqanda men nima qilganman? Prosta turganman, ya'ni qanday qilib qidirishni bilmaganman u paytda. Xato chiqdi, uni qayerdan qanday qilib qidirishni bilmaganman. Shuning uchun, ya'ni xato chiqsa bo'ldi, bu xato o'zi chiqdi, bu mani aybim emas. Ya'ni men hammasini to'g'ri qilyotdim, ya'ni men harakat qilyapman. Bu xato o'zi chiqyapti. Ya'ni menda nima bo'lgan? Ayblash bo'lgan.
kompyuter o'zini ayblash yoki vazifani bergan odamni ayblash bo'lishi mumkin. Bu noto'g'ri janobdir. Yo o'shanda nima bo'lardi menda? Savol berardimda, savol berganda savol o'zini tashlab qo'yardim. Ya'ni menda shunaqa muammo bo'ldi. Bo'ldi, u odam menga javob berishi kerak degan bo'lardi menda. Ya'ni kutishga o'xshagan narsa bo'lardi. Birinchi o'zim harakat topishga harakat qilmasdan, ya'ni borib savolga darhol javob olishni xohlaganman boshida. Bir bo'ldi, ikki bo'ldi, keyin uchinchi, ya'ni takrorlanganda, ya'ni savol so'rayotgan odamingizda doim ham javob berishga imkoniyat bo'lmasligi mumkin va javob bera olmasdan qolsa, sizda u odamga nisbatan qandaydir nima deydi, xafa bo'lish holati bo'lishi mumkin. U menga yordam bermadi, u yaxshi inson emas, ya'ni o'sha jahlingiz chiqadi, chunki siz muammoni yechishingiz kerak, u boshqa odamga yordam bermayapti. Shuning uchun savol berish nima desak bo'ladi, etikasi yoki madaniyatini o'rganish bu juda ham muhim. Birinchi bilishimiz kerak bo'lgan narsa bu, siz savol berayotgan odam sizga javob berishga majbur emas. Siz o insondan javobni nima deydi, kutib qolishingiz kerak emas. Va u inson javob bera olmasa, siz bundan xafa bo'lishingiz, xafa bo'lishga haqingiz ham yo'q. Chunki u inson majbur emas bunga. Xo'p, savolni so'rashdan oldin u savolni o'zimizga berishimiz kerak. Juda ko'p holatlarda kimdandir so'ramoqchi bo'lgan savolingizga birinchi o'zingizga bersangiz, javob o'sha kelishi boshlaydi. Keyin o'zingizga berishni boshlaysiz, ya'ni savolni to'g'ri tahlilsiz. Qisqa savol 10 ta xatli, masalan, odatda nima deydi, xat, masalan, Telegramda agar savol so'ralsa, xat sifatida yuboriladi-ku savollar. 10 ta alohida-alohida kichkina savol chalamasda bitta message, ya'ni bitta ma'lumot ichiga savolingizni to'g'ri, to'liqroq joylashtirishga harakat qilish kerak. Ya'ni savol berayotganda u odamni o'rniga o'zingizni qo'yib ko'ring. U odam bilmaydi siz nima ish qilasiz, nima qilmoqchisiz o'zi, nimaga bunday qilmoqchisiz. Ya'ni o'shalarni hammasini yoritib berishingiz kerak. Ikkinchi odam buni tushunib javob berishi osonroq bo'lishi uchun. Xo'p, savolni yoritib so'raganingizdan keyin, hattoki kimdandir so'rashdan oldin u savolni Google'dan so'raymiz. Google amaki deb yuramiz, juda ko'pchilikni qidirib bo'lsa kerak. Google'dan to'g'ri qidirishni bilishimiz kerak, ya'ni aynan bizga kerak bo'lgan narsani. Savolimiz agar katta bo'lsa, juda ham qiyinroq tuyulsa, uni kichik bo'laklarga bo'lib olamiz. Birinchi etaplarga ham bo'lib olamiz, yoki birinchi nima qilinish kerak, keyin nima qilinish kerak. Etaplarga bo'lganingizdan keyin ancha uje osonlashishi boshlaydi. O'sha har bitta etapdagi muammoni keyin Google'dan so'raysiz, unga javob olishingiz yana ham osonroq bo'ladi. Ba'zi vaziyatlar bo'ladi, Google'dan topishingiz qiyin bo'lishi mumkin, ya'ni qaror qabul qilishga oid savol bo'lishi mumkin. Qandaydir bir loyihani arxitekturasiga bog'liq savol bo'lishi mumkin-da. Ya'ni kimdir shunchaki sizni eshitishini xohlashingiz mumkin. O'sha paytda ham o'sha savolingizni bo'yitganimizda to'g'ri formatga keltirib, taqsimlab, keyin so'rashimiz kerak. Va doim esimizda bo'lish kerak, u so'ragan odamimiz bizga javob berishga majbur emas. U odamdan javob topmadingizmi? Boshqa odamdan so'rash imkoningiz bor. Ya'ni doim yo'li bor, savol bormi? Unga javob bor. Faqat buni to'g'ri usul bilan qilishimiz kerak. Va o'sha savolni so'rab, unga javob olish ham bu bitta o'sha soft skillga kiradi deb o'ylayman. Va bu juda ham katta yordam beradi. Savol so'rashga keyin uyalishimiz kerak emas. Men o'zimda ham bu holat kuzatilgan. Nimadir o'xshamasa, kimnidir oldiga borib so'rashga uyalishimiz mumkin. Hozir u boshqacha o'ylasa-chi, yoki buni ham, ya'ni shuni ham bilmaydimi degan, ya'ni ustimdan kulishi mumkin degan bo'ladi odam ichida. Lekin o'sha paytda uyalish kerak emas. Masalan, 10 soat o'ylab o'tirgandan ko'ra shunda borib so'rab 1.5 soatda javobni olishingiz mumkin-da. Mani o'zimda juda ko'p bo'lgan holat, qandaydir bir muammo bo'lsa, yo'q, men so'rashdan oldin birinchi o'zim qilib ko'raman deyman va ba'zan kulla ketqizishi mumkin-da o'sha muammoga yechim topish uchun. Keyin kimdandir, ya'ni so'rasam ustozlardan, mentorlardan, ular umuman boshqa, ya'ni oson yo'l borligini aytishadi. Voy, deyman. Shuncha ertaroq so'ramaganmidim? O'shanda afsuslanasiz. Keyingi safar bo'ldi, so'rayman degan bo'ladi.
Lekin o'zingiz qilishingiz ham bu juda yaxshi. Ya'ni birinchi o'zingiz qilib ko'rishingiz kerak. Nima deydi, hamma burchaklarini ko'rib, keyin savol bersangiz. To'g'ri. U savol bergan odamingiz ham sizga qaytib savol berishi mumkin. Shuning uchun savolingizni o'zingiz yaxshi bilishingiz kerak. Hozir juda ham chuqur tushuntirib berdingiz. Mana savol berish katta bir soft skill, katta bir mahorat insonni. Uni ham bo'laklarga bo'lib olish, to'g'ri savol berish usullari juda ham chiroyli tushuntirdingiz. Rahmat. Endi keyingi masalan soft skill. Siz ishlaysiz, to'g'rimi? Ishxonada juda ham har xil proyektlarda sizni hissangiz bo'lishi mumkin. Ya'ni har xil proyektga javobgar bo'lishingiz mumkin, qaysidir qismiga. O'sha paytda har bir proyektga deadline o'rnatilgan bo'ladi, ya'ni muddat. O'sha muddatlar ko'payib ketgan vaqtda yoki shaxsiy hayotingizda ham boshqa ishlaringiz paydo bo'ladi. Umumiy o'sha balansni qanaqa qilib ishlaysiz? Topshiriqlaringiz, tasklar ko'payib ketgan vaqtda nima qilasiz? Bu ham soft skill-da, vaqtni to'g'ri taqsimlash. Nima qilasiz shunda? Vaqtni to'g'ri taqsimlash menda juda ham zo'r deb aytolmayman. Chunki o'zimda ham bu bo'yicha muammolar bo'lib turishi mumkin, ya'ni ulgurmayapman. Ya'ni juda ham ko'p qilishingiz kerak bo'lgan narsalarni bilasiz. Va shu bilan birga ulgurmayotganligingizni his qilib turasiz. Men o'zimda kuzatgan narsa, aynan o'sha qilishim kerak bo'lgan narsalar ko'p bo'lganda, menda ko'proq shijoat bo'lar ekan. Masalan, 10 ta qilishim kerak bo'lgan ish bo'lsa, o'shani kamida 2 tasini men qila olaman-da yaxshilab. Agar bitta ishim bo'lsa, men u bitta ishi yarmini ham qilmayman o'sha vaqt ichida. Ya'ni shijoat osharkan menda qachonki vazifalarim ko'lami kengaysa. Endi bu hammada har xil bo'lishi mumkin. Ya'ni ish qancha, vazifa qancha oddiy, sodda bo'lsa, insonda shuncha dangasalik boshlansa kerak. Ya'ni qila olaman, keyin qilaman. Shuning uchun men bu vazifalarni ko'pligi va deadline-larni ba'zan yaqinlashib qolishi ham, ya'ni bunga pozitiv qarasak bo'ladi. Ya'ni bu sizni agar aytaylik 10 ta proyekt bo'lsa, 10 tadan 2 tasiga ulgurib, 8 tasiga ulgurmayotgan bo'lsangiz ham, bu ham bir yaxshi natija deb o'zimizga aytishimiz kerak. Chunki u sizni undaydi, ha, harakat qilishga, ulgurishga. Shuning uchun o'zimizni ayblashimiz kerak emas, juda ulgurmasdan ketsak agar. Menda ko'p bo'ladi bu holat, ya'ni ulgurmayapman deb o'zimni o'zimani qurishim mumkin. Lekin bu inson o'ziga juda yomon ta'sir qiladi. Aksincha, nimani qila olayotganligingizga e'tibor berishingiz kerak. Ya'ni odam o'zini o'zi ham mana o'qitirish kerakda, nima deydi, maqtab turish kerak bo'ladi shunday. Ba'zi joydan so'nib qolmaslik uchun. Xo'p, time management, balans. Ba'zan shunaqa holatlar bo'lishi mumkin. Siz ko'proq oilaviy, nima deydi, qandaydir muammolarga, oilaga ko'proq vaqt ajratishingiz kerak bo'ladi, ishga kamroq e'tibor berayotgan bo'lishingiz mumkin. Shunday bo'layotgan paytda holatda o'zingiz balansni ushlashga qandaydir qiyinchilik sezayotgan bo'lsangiz, menejeringiz oldiga yoki o'sha hamkasbingiz oldiga borib, bu holatni tushuntirishingiz mumkin. Chunki ular bilishadi, sizni oldin ko'rishgan qanday ishlashingizni, sizdagi nima deydi, muvaffaqiyatlarni ko'rishgan va bu holatni ham ular tushunishadi. Ya'ni bu holat vaqtincha, ya'ni shunchadan keyin bu o'tib ketishi mumkin. Vaziyatni tushuntirsangiz, sizga ancha osonroq bo'ladi u nima deydi, o'sha balans ushlashdagi qiyinchiliklardan o'tishga, menimcha. Vaziyatni tushuntirish kerak, demak, xabardor qilish kerak. O'shanda ular sizdan ko'p narsa kutish, kutmasdan turishadi aynan o'sha vaqtda. Tushunarli. Juda ham ishning ichiga kirib ketadi-da odam. O'zining sog'ligiga, ovqatlanishiga, sog'lom turmush tarziga qaramaydi, deyman. Bu ham balans buzilishida, o'sha boyga savolingiz davomi. Hozirgi bergan savolimni davom sifatida yana bitta narsani so'ramoqchiman. Mana ba'zan ishlar juda ham ko'payib ketadi, inson o'ziga e'tibor bermaydi. Sog'ligiga, to'g'ri ovqatlanishiga yoki jismoniy jihatdan ham sog'lom bo'lishiga umuman balans yo'qoladi. O'sha paytda siz nima qilasiz? Bunday holatlar menda bo'lgan.
ba'zan qilayotgan ishingiz yoki bo'yotganingizda deadline vazifangizni topshirish kerak bo'lgan vaqt juda ham yaqinlashib qolgan bo'ladi. Jismonan ulgurmaysiz. Ya'ni qanday qilishni bilasiz, nima qilishni bilasiz, lekin jismonan ulgurmayotgan bo'lasiz. Natijada nima bo'ladi? Biz xohlasak, xohlamasak juda ko'p vaqtni o'sha ishga saflashni boshlaymiz. Va u ish ichiga kirib ketganimizda ba'zan vaqt qanaqa o'tib ketganligini ham bilmasdan qolishingiz mumkin-da. Keyin ishdan chiqqaningizda qarasangiz, hayot o'tib ketganini ko'rasiz-da. Ya'ni o'zingizni qilishingiz kerak bo'lgan boshqa ishlar, masalan, oila a'zolaringizga e'tibor bermasdan qolgan bo'lishingiz mumkin o'sha vaqt davomida. O'zingizga e'tibor bermagan bo'lishingiz mumkin. Ovqatlanish esingizdan chiqqan bo'lishi mumkin yoki sport bilan shug'ullansangiz, sportni to'xtatib qo'ygan bo'lishingiz mumkin o'sha payt. O'sha paytda o'zingizda qandaydir bir qoniqish bo'lmaydi-da, o'zingizni yana ayblashni boshlaysiz. Ya'ni men faqat buni qilyapman, bunga ulgurmayapman. Ya'ni boyagi mavzuni o'zi bo'ladi, ya'ni balans buzilishi boshlaydi. Buni burnout deymiz, vigoraniya, yonib ketish desa ham bo'ladi. Burnout holatiga olib kelmaslikka harakat qilish kerak. Doim, ya'ni ish hech qachon tugamaydi. Shuni esimizda tutishimiz kerak. Agar biz hozir balansni ushlamasak, keyingi etapimizda ishimiz bundan ham og'irlashib ketishi mumkin. Shuning uchun doim qandaydir o'zingiz uchun vaqt topishga harakat qilish kerak va ya'ni vaqt topish deganda dam olishga, ishdan umuman chalg'ish kerak. Bu holat menda ko'p bo'lgan. Aytaylik, faqat uydan turib agar ishlaganimda, ya'ni dam olasizmi, ya'ni uydagi holatda dam olasizmi yoki ishlayapsizmi, bilmaysiz. Hammasi chunki unda birlashib ketgan bo'ladi. Ofisga borib kelishimni juda yaxshi ko'raman, chunki aynan o'sha ofisga ketayotganda, kelayotganda yo'lni o'zi ancha sizni ishdan chalg'itadi. Ha. Miyingizni ancha o'zi tozalab qo'yadi. To'ppa-to'g'ri. Shuni o'zida siz o'zi balansga yaqinlashib qolasiz. Ya'ni shunga o'xshagan, ya'ni ishdan butunlay ozgina uzoqlashib, keyin yana qaytish kerak. O'rtada tanaffus bo'lish kerak. O'sha tanaffuslarni yaxshi agar ushlab tursak, boyagi burnoutga kelib qolmaymiz deb o'ylayman. Tushunarli, rahmat kattakon javobingiz uchun. Keyingi savolim shuki, masalan, biror ish qildingiz, undan juda ham yaxshi natija kutyapsiz. Lekin o'sha natija siz kutgandek chiqmadi. Qanaqa reaksiya bildirasiz bu holatda? Uyalib qolasiz yoki o'sha ishingiz o'xshamagan paytda nimadir u shaxsiy hayotdami yoki ishingizdami, umuman hayotingizda shunaqa vaziyatlar bo'lgan bo'lsa, qanaqa chiqib ketgansiz buni, qanaqa reaksiya bildirgansiz? Menimcha bunaqa vaziyat ko'p bo'ladi. Ya'ni nimadir xohlaysiz, maqsadlaringiz juda baland bo'ladi, lekin real chiqarib bergan natija unaqa perfect, ya'ni ideal chiqmasligi mumkin. U paytda, ya'ni aynan o'sha, masalan, uchman qandaydir nimadir agar ish qilgan bo'lsam, mana mehnat bergan bo'lsam, menda odatda o'zimni qilish bo'lmaydi, ayblash bo'lmaydi, chunki nima deydi, ichimda ishonaman, ya'ni protsessda o'zingiz bo'lgan bo'lasiz-ku, o'zingiz ko'rasiz nima qilganingizni. O'zingizda o'sha katta yutuq bo'lmasa ham, o'sha natijani o'zi yutuqligini ko'rib turasiz-da, o'sha o'zidan xursand bo'lasiz. Endi bu, menimcha, insonni xarakteridan ham kelib chiqsa kerak. Agar perfeksionist deymiz-da, perfeksionist bo'lsa, ular juda ham ona qilishi mumkin. Stressga tushib qolishi mumkin. Ha, to'g'ri. Menda odatda bu kuzatilmaydi, men o'sha boriga xursand bo'laman. Nimadir chiqdi-ku. Enjoy the journey deydi-yu, shunaqa bo'lasi bo'ladi. Aha, chinarli. Rahmat kattakon javoblaringiz uchun. Faxriy mehmonimiz sifatida qimmatli bilimlaringizni va vaqtingizni ayamasdan kelganingiz uchun sizga ushbu tashakkurnomani Mohir Dev kompaniyasi tomonidan topshiraman. Rahmat. Sizga ham rahmat kattakon. Va yonida kichkina bookmark ham bor. Kitob ko'p o'qiysiz, sizni blogingizni kuzataman. Rahmat kattakon. Sog' bo'ling. Sizlarga ham omad, boshlagan ishingiz xayrli bo'lsin. Xudo umid qilamiz, ya'ni kimgadir bu foyda berishga inshaalloh foyda bo'ladi. Rahmat kattakon. Rahmat.